Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugungi video roligim boshqalardan ozgina farq qiladi. Bugun sizlarga gul ekishni yoki parvarishni emas, aynan bugun mana shu gullarni sotib oldim va bu gullarni necha pulga sotib oldim, qayerdan sotib oldim va qanaqa gullar sotib olganimni birin-maketin ko'rsatib o'taman. Unda boshladik. Birinchi o'rinda mana bu Bugenvelya gulimizdan boshlaymiz. Bu bugenvelya gulimiz fioletvoy rangi. Bundan oldin ham menda bor edi, lekin qo'shnimning o'g'ilchasi mehmonga kelib, derazamdan tushirib yuborib, o'ldirib qo'ygan edik. Bugun yana bu guldan boshqatdan sotib oldim. Bugenvelya gullarini menda har xil rangi bo'lishini xohladim va bundan yana bitta sariq rangidan ham oldim. Bu gulimizni 50 ming so'mga sotib oldim. Mana bu qolgan gullarimni esa bitta joydan oldim. Ya'ni Dilshod opa degan opamiz bor, Denovda turadi u kishi. Men Surxondaryo viloyati Termiz shahrida yashasam, u kishi Surxondaryo viloyati Denov tumanida yashaydi va u kishining parnigi bor. Juda ham katta parnik, hozir yana ham kattalashtiribdi parnigini. Bahonada borib tomosha qilib keldim va ozgina gullar sotib oldim o'zimni o'zim xursand qilish uchun. Mana shu gullarni Dilshod opani parnigidan olib keldim. Mana bu bugenveliyani sariq ochiladigan rangi. Menda sariq rangi yo'q edi. Buni 35 ming so'mga sotib oldim. Mana bu malachay gulimiz. Malachay guldan 2 ta oldim. Bitta qizil, bitta mana shunaqa oq rozovay aralash rangidan oldim. Qizilini akamga sovg'a qildim. Bularni 25 ming so'mdan oldim. Akam ham gulga juda ham qiziqadi. Hozir ko'rsatib o'taman qanaqa gullardan akamga ham qo'shib olganimdan. Bundan qizil rangidan akamga ham oldim. 25 ming so'mdan oldim buni. Bu Galinsky sorti. Keyin mana bu guldan oldim imperator degan gulimiz. Bu katta katta barik bo'lib ketadigan sorti. Lekin bilmaganlar uchun yana bir marta aytib o'taman, men katta gulga qiziqmayman. Mana shuni katta katta tuvaklarda ekilganlari bor ekan. 150 mingdan 200 mingdan har xil razmeriga qarab har xil summadaligiblari bor ekan, lekin men hamma gulni detkasidan olib o'zim katta qilishga qiziqaman. Menga bozorda tayyor katta bo'lib turgan guldan ko'ra mana shunaqa kichkina detkachalari ma'qul va o'zim mehr berib o'stirsam, uni zavqi men uchun boshqacha bo'ladi. Mana shu imperator guldan ham 2 ta oldim, bitta o'zimga, bitta akamga. Buni 10 ming so'mdan oldim. Gullarni qanday holda olgan bo'lsam, shunday holda ko'rsatayapman. Hozircha hech qanaqa changini ham artganim yo'q, yuvganim ham yo'q. Hozir korobkadan chiqardim va sizlarga birato'la obzor qilib ko'rsatayapman. Keyin mana bu Kalanxoya gulchalaridan oldim. Mana shu qanaqa rangidan olgan bo'lsam, mana rozovay rangidan oldim, sarig'idan oldim, malina rangidan oldim, oppog'idan oldim va oranjovay rangidan oldim. Bulardan ham akamga ham qo'shib oldim hammasidan. Bularni mana shu holati bo'yicha 5 ming so'mdan sotib oldim. Har bittasini 5 ming so'mdan, ya'ni 5 tasi 25 ming so'm bo'ldi va bulardan yana bittadan oldim, ularni akamga sovg'a qildim. Keyingi gulimiz Adyonim guli. Buni men anchadan beri olmoqchi bo'lib yurgan edim. Qanaqa rang ochilishini bilmayman holi. Mana shunaqa uzun cho'p bo'lib turganidan oldim. O'zim atay mana shunaqasidan oldim. Buni popkasi katta bo'lib, chiroyli fasonda turganlari ham bor edi, lekin menga aynan mana shunaqa uzun tekis cho'pligi kerak edi. O'zimni rejalarim bor kelajakda. Ozgina bu gulimni katta qilib olganimdan keyin sizlarga chiroyli fantaziyalarimni ko'rsatib berish uchun mana shunaqa uzun cho'pchaligidan olib qo'ya qoldim. Olayotganimda ham aytishdi, nimaga bunaqa cho'pchasidan olyapsiz, semizroqdan oling deb
maslahat berishdi. Men o'zim yo'q, menga mana shunaqasi kerak. Mana shunaqasini izlab yurgandim deb buni oldim. Buni 35 ming so'mga sotib oldim. Va mana bu eng yoqimli gulim, eng yaxshi ko'rgan gullarimdan bittasi Zamiakulkus. Zamiakulkusning qora rangi bu. Menda qora rangi bor, lekin bittagina shoxcha qolgan. Uni ham zo'rg'a saqlab qoldim va hali beri u detga berish niyati yo'q. Tinch turibdi, bitta shoxcha qolgan. Men qora zamiakulkusni tezroq katta qilib, tezroq ko'paytira olmaganligim uchun yana bittani sotib oldim. Buni 35 ming so'mga oldim. Buni shoxchalarni kesib olib ko'paytirishga qo'ygan, kesilib turibdi. Lekin bu yerda 1 2 3 4 5 6 ta shoxchasi bor va 2 ta yana uyg'onib kelayotgan shoxchalari bor. Ya'ni 8 ta shoxchadan iborat gulchamiz. Kichkinagina puliga yarasha 35 ming so'mga oldim. Hech qaysini yuvganim yo'q, tozalaganim yo'q. Qanday olgan bo'lsam shu holda ko'rsatayapman. Tozalamabdi ham deb gapirib yotmanglar. Chunki qanday ahvolda olganimni solishtirishlaringiz uchun ham va kelajakda bularni qanaqa ahvolga o'zgartirishimni ham ko'ringizlar degan maqsadda mana shunaqa qanday holatda turgan bo'lsa shu holatda ko'rsatishni ma'qul deb topdim. Bugun vilyalarni menda endi bugun vilyani fioletovisi bor, sarig'i bor, oqi bor i rozovoy rangi bor. To'rt xil rangi bo'ldi. Bugun velya gullarini har xil rangini olishimdan maqsad o'zimni rejam bor. Bundan keyingi videoroligimni kuzatib boring va aynan bugun velya guli haqida bo'ladi. Nima uchun to'rt xil, besh xil rangidan olganimni, kolleksiya yig'ayotganimni, sababini ko'rsatib o'taman. Bundan keyingi videomiz yana ham interesni qiziqroq bo'ladi. Agar kanalimda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Videolarimizga like bosing, kanalimni kuzatishda davom eting va keyingi videorolik orqali ko'rishguncha salomat bo'ling.